ikki ming yigirma uchinchi yilgi venetsiya me'morchilik benalisida o'zbekiston yana o'z milliy pavilioni bilan qatnashadi bu yilgi mavzu kelajak laboratoriyasi o'zbekiston esa milliy pavilionini birgalikda quramiz deya nomlagan kuratorlar kimligi ham aniq ular dunyoga mashhur studio kio hufizlari guruhi mutaxassislar loyihani yaratishdan oldin o'tgan hafta o'zbekistonning turli tarixiy nuqtalarida bo'lishdi işte. birgalikda quramiz ilmiy tadqiqotlarga asoslangan loyiha bo'lib uning diqqat markazida qal'alar xarobalari ko'hna qo'rg'onlar g'ishlar va boshqa me'morchilik obyektlari bo'ladi parijdan kelgan kuratorlar bir necha kun davomida toshkent shahridagi aju universiteti talabalari bilan buxoro va xorazmning tarixiy madaniy osor atiqalarini ko'zdan kechirishdi Pavilyonda taqdim etiladigan makon va qiyofa qanday bo'lishi kerakligi o'rganildi o'tgan hafta juda sovuq bo'lishiga qaramay qisqa ammo mazmunli sayohatga chiqdik ya'ni biz pavilyon uchun detallarni o'z ko'zimiz bilan ko'rishimiz kerak edi o'zbekistonning venetsiya benalisidagi birinchi pavilyoni arxitektura asari edi unda mahalla namoyish etilgan hozir esa biz butunlay boshqa loyiha ustida ishlayapmiz bu yili qandaydir joy yoki qandaydir bino ko'rsatilmaydi abstrakt arxitektura bo'lishi kerak ya'ni o'zbekistonning eng qadimiy tarixini biz binolar bilan emas balki abstrakt qandaydir narsa bilan namoyish qilishimiz kerak va qarangki bu zamon bilan ham bog'langan bo'lishi lozim demak anchagina mas'uliyat ish eslatib o'tamiz ko'rgazma bahorda ochiladi